Yollarda sodir bo'layotgan ko'ngilsizliklar ko'pincha haydovchilarning yo'l harakati qoidalariga amal qilmasliklari va belgilangan tezlikni oshirishi oqibatida sodir bo'ladi. Ayniqsa uzoq masofalarga qatnaydigan haydovchilarning charchashi va o'z vaqtida yetarli dam olmasligi yo'l transport hodisasi sodir bo'lishiga sabab bo'ladi. Jizzax viloyatida ana shunday holat yuz berdi. Ma'lum bo'lishicha 1998-yilda tug'ilgan fuqaro avtomobil boshqaruvida uxlab qolishi natijasida mashina ag'darilib ketgan. Voqeaning to'liq tafsilotlarini jizzaxlik muxbirimiz Nabijon Ergashev so'zlab beradi. Jizzax viloyatining Baxmal tumani hududidan o'tgan 4R41 g'allarol o'smat avtomobil yo'lining 20-kilometrida Baxmal tumani Fayzobod mahalla fuqarolar yig'inida yashagan 1998-yilda tug'ilgan 4 yillik haydovchilik malakasiga ega bo'lgan haydovchi Nexia rusumli avtomashinasini Baxmal g'allarol yo'nalishi bo'yicha boshqarib ketayotgan vaqtida harakat davomida uxlab qolishi hamda rul boshqaruvini yo'qotib, yo'lning chap tomoniga chiqib ketishi natijasida transport vositasi ag'darilib, yo'l uloq hodisasi sodir bo'lgan. Natijada haydovchi olgan jiddiy tan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etgan. Mutaxassislarning tadqiqotlariga ko'ra, transport vositasidan rul boshqaruviga o'tirgan haydovchi avtomashinani tanaffussiz 4,5 soatgacha boshqarishi mumkinligi, so'ngra eng kami 45 daqiqaga mo'ljallangan vaqt mobaynida dam olishi hamda 1 sutka davomida o'rtacha yoshdagi inson 7 hamda 8 soat davomida dam olishi tavsiya etilgan bo'lsa-da, ayrim e'tiborsiz haydovchilarimiz tomonidan ushbu tavsiyalarga amal qilmasliklari hamda boshqa sabablarga ko'ra charchoqlik alomatlari bilan avtoulovni boshqarish vaqtlarida aksariyat hollarda haydovchining 5 hamda 10 sekund oralig'ida uyquga ketish holatlari yuzaga keladi. Natijada misol tariqasida olib qaraydigan bo'lsak, 80 km tezlikda harakatlanib ketayotgan haydovchi ushbu vaqt oralig'ida o'rtacha 70 metrdan 200 metrdan ziyod masofani bosib o'tadi. Bunday vaziyatlarda esa aksariyat hollarda yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi. Shu o'rinda barcha haydovchilarni charchoqlik alomatlaridan rul boshqaruviga o'tirmasliklarini hamda harakat davomida barcha yo'l harakat qoidalariga rioya etishlarini so'rab qolamiz. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yuqoridagi kabi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Baxmal tumanining O'smat shaharchasi hamda G'allarol tuman markazining bir nechta joylarida yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchilar o'rtasida targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Soha xodimlari bugungi kunda yetarli malakaga ega bo'lmagan haydovchilar bilan bog'liq sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sabablari, shuningdek yo'lovchi tashuvchi taksi hamda avtobus haydovchilari tomonidan yo'l harakati qoidalarini buzish holatlari nimalarga olib kelishligi haqida so'z yuritib, yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda harakatlanishlari ta'kidlandi. Mazkur profilaktik targ'ibot tadbirlaridan ko'zlangan asosiy maqsad haydovchi, piyoda, bir so'z bilan aytganda, harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash, sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilganidir. Nabijon Ergashev, Islom Murodov, Zamon informatsion dasturi uchun Jizzaxdan tayyorlandi.